Do'stlar, mana bugun bir ukamiz лазерный грейдер olibdi. Лазерный грейдер olibdi. Shuni mana sizlarga aytish uchun shu yerga mana video olmoqqa keldik. Mana ukamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, chiqqanmisiz? Ahvollar yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Bu insonni taniydiganlar tanisizlar, tanimasanglar mana aytib telefon nomerlarini qoldirib ketamiz. Sizlarga лазерный грейдер kerak bo'lsa kelaverasizlar. Xudo xohlasa, mana ukamiz mana kelishilgan narxdan, настроение si qanday bo'lsa, zo'r bo'lsa, ana shunday zo'r bo'lib chiqaveradi. Pulining gapi yo'q, kelib qolasizlar. Manzilimiz Yeshim Jiron mahallasi. Telefon nomerlarini tenda qoldiramiz. Kelaverasizlar. Ana bir kunda 20 gektarmi, 30 gektarmi bajarib berasiz, axir, a? Ya, bu kunina bir 5 gektar bo'ladi. Bu 5 20 gektar? bo'lsa, unda bo'lmay A qoladi. Unda tinmay ishlasangiz. Tinmay ishlasa 5 gektar bo'ladi. Yer o'rmon. Xudo xohlasa, jo'ralar, kelaverasizlar, biz sizlar kutib qolamiz. Layk bosing, yurakchani qizartirib, shu videoni yaxshi ko'rgan insonlaringizga yuborib qo'yinglar. Bizlar xizmatingizda bo'lamiz, sizlar bizlarning xizmatda bo'linglar. Pulni berasan, jonni oladi, xudo xohlasa. Ketdi. Ay.